Hozir yetib boraman, asabiylashtirmalaring, xo'p? Nervim buzmalaring. Oh, falokat. Hozir bir minut. Falokat, ravan sotib olganmisan? O do'dir. Mashina orqasida nima qilyapsan? Yana naushnik taqib olgansan. Sen hozir mani urib ketib yana mani ayblayapsanmi? Kim ayblayman naushnik desan-ku? Hozir ko'rasan kimni ayblashingni. Odamlar, yordam beringlar, kim bor? To'xta, menga qarang. Bo'ldi, yaxshi qiz, uzr, qizishib ketdim. Hamma ayb menda. Hamma xarajatlarni bo'ynimga olaman. Yura olasizmi? Yuring, kasalxonaga olib boraman, o'zim tekshirtiraman. Faqat baqir-chaqir qilmang, iltimos sizdan. Turing, turing. Yura olasizmi ish qilib? Falokat shu yetmay turuvdi o'zi. Bittada hammasi keladi bor-ku. Hozir tez boramiz. Mayli, yaxshi qiz. O'zi ham bir shantaj Promax ekansizda. O'zi ham takoy joyga, lyuks joyga shohmetga yotib oldingiz. Hamma ehtiyojlaringizni qildim. Bo'ldimi, qutuldimmi sizdan? Siz hali mandan qutulolmaysiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Holatlari qanaqa? Bizga javob berasizmi? Holatlari a'lo darajada. Uyga ruxsat beramiz. Ana, holatingiz ham a'lo darajada ekan. Qarang, yaxshi qiz, aybimni yuvish uchun mayli, siz ovqatlanishga taklif qilmoqchiman. Nima deysiz? Sukut alomati rizo. Ey, keyin ketamiz. Baxtlimisan? Qayta birovlarni hayotiga aralashmaydigan bo'lasan.